Hurmatlik vatandosh muxlislari, hali va'da qiyamizga repotamizni davom etkizyapmiz. Singlimiz elchixonaga kirib chiqdilar. Kirib chiqib hamma hujjatlarga mana bajo etildi. To'rtta nevarasiga to'rtta hujjat va qizlariga jami 5ta hujjat bo'ldi. Mana hammasi bo'ldi hisobda. Hozir biz mana shu elchixonaga yaqin joydamiz. Bunda hozir deydi olmas preparat cho'chib obyektni o'rganib bitta qilgizib singlimizni hozir Kazansk vokzalidan Orenburg oblasi Buzlovka ketayotgan poyezdga bilet olib qo'yishdi, shunga hozir kuzatib qo'yamiz. Shu bilan mana bugun ertaman kelishdilar Moskvaga, xudoga shukur ishlari bitdi. Elchixona deyiladi ham haligi tanqidlarni eshitgandan keyin ular ham haligi to'sqinga qilishmabdi, shunga hozir mana ishlar bitib ketishyapti. Endi O'zbekiston ketishyadi, endi boshqa muammo chiqyapti. Shu to'rtta nevarasi Rossiyada mana shu qo'g'li odamlar jijilari bilan kelib rasmiy qildi, 5-chi yo'l qilib berishdi shuga. Endi bu yerda yaxshi savol berdingiz. Meda singlimizga shu hozir qilayotganda davlat boji to'laydi degan ekanlar, keyin haligi men haligi palonchali odam nima degandan keyin ichkariga deydilar, keyin tushunishdi kim haqda bizni tanqidiy nimalarimiz tasdiq qilibdi. Singlimizdan o'sha davlat boji pul olinmabdi, o'zi qonunda ham shart ko'rsatilgan, agar qiynalayotgan bo'lsa olmasligi. Endi u elchixona nimagadir xodimlar o'zini cho'ntagidan ketganda shunday qisishadi, bu davlat xalqni puli, bu odamlar qiynalib kiradi bu yoqqa, bekordan bekor kelmaydi, bu to'rtta voyaga yetmagan bola bo'lsa o'sha bilan hamma shu yerda tug'ilgan, shu qizlari shu 17 yildan buyon shu yerda chiqishmagan, o'sha yerda yurgan, 5-10 so'm topaman bola chaqama ko'taradi. Endi bu ham ma'lumki, mana yaqinda nima o'sha Dubrovda rayon sudini qarori chiqibdi may oyida, qizlarini vidvoreniye qo'yibdi. Endi ma'lum vidvoreniye qo'ygan bittayu to'rtta bolasi shu yerda tug'ilib, shu yerda katta bo'lgan, maktabda o'qigan, mana hammasi maktabda o'qigani bog'chasidan boshlab har xil farqi yog'liqlari, maqtov qog'ozlari, o'sha yaxshi o'qiganidan mana shunaqa qog'ozlar, yana bir qismi uyda qolib ketibdi. Mana har xil grammatalar, mana shu O'zbekistonda Anjonda bir chekkada bitta rayon Qorantepa chekkaro joydan kelib, mana shu yerda Rossiyada o'zbeklar o'ris maktabida a'lo baholarga o'qib, mana shunaqa grammatalar olib nima qilishadi. Endi bular kirolmasa sentyabr birinchi o'qish kelolmasa bu ham bo'lmaydi. Bular endi o'zbek tilini hisobda yaxshi bilishmaydi почти. Endi O'zbekistonda qoladigan bo'lsa O'zbekistonda o'qiy olmaydi yaxshi, o'qishdan qoladi. Bu yoqqa kelolmasa o'qishi ham u yoq ham bu yoq ham bo'lmay qolyapti. To'rtta bolani endi bu shu tomonlama muammo bo'lib qolyapti. Endi bu ham muammoni harakat qilamiz yechishga, harakat qilamiz. Bolalar 3 oydan keyin kelib yana 1 sentyabrdan o'qishga davom etkizib, mana shu a'lo baholar bilan o'qiyotgan ekan, maktabni bitirib, kelajakda oliy gohlarga kirib, yaxshi injener bo'ladimi, doktor bo'ladimi, kelajakda professor bo'lib qoladimi, akademik bo'lib qoladimi, mana shu o'zbek familiyasi bilan palonchi yo pistonchi xon, albatta Rossiyani prezidentidan mukofot oladimi, o'zi oladimi, mana shu o'zbek familiyasi bilan biz ham xursand bo'lamiz. O'zbekistonni faxri, O'zbekistonda biz bo'lmasak boshqalar ham televizorda manaqa palonchi Yusupova Munisaxon награждается орденом президент Российской Федерации телевизор диапазон біз ам и фамилиясы біз шәрдіп осан болып тұрамыз. Шу енді шу мама енді біз ам харакет қыламыз етішке бәрге адам қыламыз. Рахмат. Енді мана асаси бітті іш бітті. Шу 30 күнге мұқылады, маш қағазыдан 30 күнде кезеңді. Өзбекстанға барып, бұлаға документ қылып, бірін сенсабы оқышке қатып келішке харакет қысыз. Албатта. Shu oqiyor sizga. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Agar gapingiz bo'lsa, пожалуйста, hurmatli vatandoshlarimiz, mana boya aytganimizdek, boya gaplashdik, boya bir qismni bir
ozgina kirib ketayotgandagi ozgina yangiliklar boshidan boshlanib shu kungacha bo'lingan narsalarni qisqa qisqa qilib aytib o'tildi. Uni yashab o'tdik, lekin haqiqatan bu qisqina vaqt ichida hammasini gapirib bo'lish juda qiyin, bir kitob bo'lishi kerak edi-yu. Lekin ozgina bo'lsa ham haligi tushungan odamga 5 minutda tushuntirib olish mumkin. Hozir xalqimiz esli bo'lib ketgan. Mana kirib chiqdim. Mana Usmon akam, Baratov, tanjonlari sog' bo'lsin. Mana kuzatib turishi shu ertalab kirgan bo'yimcha mana shu mahalgacha birga mana hozir o'zlari birgalar choy ichgizib, boshqa qilib mana xudo xolasa kuzatib deb o'tiribdilar. Buning uchun katta rahmat. Kirdim, qog'ozlarimni qilib berishdi, chiroyli qilib. Bajon shu Usmon akaga murojaat qilmasdan turib ham kelsangiz ham bo'lardi degan nimalarni ham qilishdi, lekin bildimki bular aralashmasa bitmasligini ham aqlim yetdi. Endi bular kirganimdan keyingi muammolari o'zgarganini ham bildim. Keling, keling. Shunaqa shunaqa birinchi bir og'iz ikkilanishdi. Keyin lekin meni qog'ozlarimni, mana o'zlari bergan yozgan narsalarni ko'rsatganimdan keyin uje o'ylanib chiqib, bo'ldi sizniki tayyor xola, 10 minut o'tirib turing, biz qilib beramiz deydi. Xudoga shukr, 1.5 soat, 2 soat, pastki 3 soat, 4 soat vaqt bo'lsa ham qilib berishdi. Davlat bojini to'lashga imkonim yo'q deb arizalar yozib berdim. Imkonim yo'qligi sababidan shu davlat boji $75 o'zlari o'sha posolstvo orqali to'lashdimi bilmadim, menga qilish berdi. Buning uchun katta ularga ham minnatdorchiligimni bildiraman. Avvalo rahmat. Ozgina yaq biyaq bo'ldi, bir-birimizni tushunmovchiliklar bo'ldi. Biz tomondan ham achchiqlik, tushunmovchilik bo'ldi. Ular bizni tushunmadi. Lekin hammasi aylanib kelib nimaga taqaldiki, bizni sharoitimiz og'ir ahvolga tushib qolganligini. Og'ir ahvoldan farzandlarimni qutqarib olib chiqib ko'chalarda qolib ketganligim. Haligi meni eshitadigan odamni topmaganligim. Eshikni zvonok qilsam, zvonoklarga javob bermaganliklari, uy qoloqsi o'zlarini tanishtirmaganliklari tichozgina meni xafa qildi. Lekin hammasi o'rnashib ketdi. Qachon o'rnashdi? Qachon yo'lga tushdi? Qachonki men Usmon aka Baratovga, vatandoshlarga, shularga murojaat qilganimdagina u arala bo'ldi ishlar. Keyin o'sha ular oyoqqa turishdi. Avvalo ularga ham rahmat. Tushunaman, ularga ham og'ir. Avvalo qolarsa shu Usmon akam olib borayotgan, Usmon akam olib borayotgan yo'llar. Endi buni siyosat ham deb bo'lmaydi. Yaxshiliklar. Yetiyot begona yurtda o'zbekligimizni. Endi O'zbekistonda ne to'q o'zbek, rus, boshqa millatlar ham yashaydi. O'sha O'zbekistondan kelib shu yurtlarda, qaysi davlatdan bo'lsa ham kelib shu yurtlarda sarson sargardon bo'lib kimga murojaat qilishini bilmasdan yurgan insonlarni eshituvchi inson, shu inson bo'lib qolgan ekan kattaroq. Mendan tashqari yana men bilan suhbatlashib turibdi ham odamlar, shu o'tib borayotgan insonlar ham sizni ustab yuruvdik, sizni ko'rmoqchi bo'lib yuruvdik aka. Bizning manaqa dardimiz bor, aka bizning manaqa savolimiz bor. Shuni nima qilsak bo'ladiki, nima qilsak bo'lmaydi degan maslahatlar so'rashdi. Demak, bitta menda emas. Bu odamga nisbatan hurmat. Demak, hamma xalqimizni, o'rusmi, qozoqmi, tatarmi, tojikmi, hamma xalqni e'tiborda ekan. Martabasi bundan ham ulug' bo'lsin. Avvalo tanjonlari sog' bo'lsin, oilasini, bola chaqasini baxtiga. Qolarsa buningga o'xshagan eshigini qoqib, telefonini zirin etkizganda javoblab bey, nimaga bo'lyapsan deb eshituvchi bo'lib qolganiga katta rahmat. Ishlarim bajarildi. Endi mana hozir shuni qarangki, bolalarimni dokumentlarini qilgani bilan bolalarimni, nevaralarimni kelajagiga ham poydevor qilishga. Nima qilish kerak deb, nabiralaringiz 1 sentyabr kuni maktabga kelish kerak degan fikrni ham qilib beryaptilar-da. Shuni ham o'ylanish kerak degan nimani, muammoni o'rtaga tashlayaptilar. Endi ketib olishga oldik. Endi biz yana bitta muammoimiz. Bizi hozir farzandlarim bilan 5 kishini olib ketishlik, bilet olishlik muammoimiz bor. Pul topib bilet olish muammomiz bor. Endi uni kimlarga murojaat qilishimiz kerak? Kim orqali bularni bu yana kimlar bizga yordam berishligini yana o'ylanib chiqamiz, maslahat qilamiz degan fikrni ham bildiryapti. Endi hurmatli vatandoshlar, baribir kim bo'lishdan qat'iy nazar, shu bizga yordam beradigan mas'ul xodimlar, O'zbekistonga bilet olib beriladigan mas'ul xodimlar, agentstvalar bo'lsa, murojaat qilyapman. Shu mana Usmon akamga ham yo Akmaljonning telefon nomerlari bo'lsa, shu vatandosh nimasiga kirib
iltimos shular bilan aloqada bo'linglar. Bizda nimalarimiz, telefon nomerlarimiz, adreslarimiz Usmon akamlarning qo'llarida bor. Biz bilan aloqada bo'lishadi. Agar imkon qilsalaring, iloj qilsalaring, dokumentlar mana 5 xalasi ham bo'ldi mana. Xudoga ming qallar. Endi bu 5 xala farzandimni omon sog' O'zbekistonimga, Andijonga, vatanimga yetkizib, O'zbekiston fuqarosi qilib O'zbekistonimizdan pasportini olib yana shu yerlarga kelib o'qishlarini davom ettirishlikka. Men nabiram Muhsin ham juda yaxshi o'qiyapti. Maktab direktorlari pahvani grammatalarini berdi. Znaniya bo'yicha bu yil noyabr oyida 100% znaniya Orenburgskiy oblast bo'yicha oldi. Regionlar bo'yicha 2000 ta bolaning ichidan 782 nomerda bo'ldi. U degani region Orenburgskiy oblast bo'yicha region bo'yicha 700-chi o'rin degani u katta ish. Men uchun oddiy bir qizni keta olmagan sharoiti og'ir qizni farzandi shu darajada yaxshi aqlli bo'lib yetib kelishlariga O'zbekistondan chiqayotgan kelajagi shunaqa porloq yaxshi qizlar bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Mana bu Munisaxonni men yana bir karra Munisaxon ismiga to'xtasam, men mana bu Alisher Usmonovning qizi Munisaxon Usmonovaga jurnalist qiziga juda o'zimizga ehtiyojim katta edi. Alisher akaning farzandlari shunaqa jurnalist qizidi. Shu qizga orzu qilib Munisaxon qo'yganman. Ajoyib emas, Alisher aka Usmonov. Siz ham eshitishingiz mumkin. Siz ham vatandoshimsiz. Aya ham vatandoshimsiz, siz anjoliklar. Siz namanganlik bo'lsangiz, bari o'zbekistonliksiz. Balkim bir yordam bo'lar. Balkim bizga bir yordam qo'lini cho'zib yuborarsizlar. Avvalo e'tibor berib, shunchalikda biz bilan birga yashab, biz bilan birga kuyunib, biz bilan birga bizga bir so'm bo'lsa ham yordam bergan insonlar, vatandoshlarimiz, o'g'il-qizlarimiz, aka-ukalarim bor. Shularga katta rahmatlar aytaman. Kelayotgan roza Ramazon hayitlar muborak bo'lsin. Hammalarga, meni yaxshi deb eshitganlarga ham katta rahmat. Meni ta'qib qilganlarga ham rahmat. Boshimizga shu ishlar tushibdi, Alloh beribdi bizga. Buni shuni biz sinovlar bilan, sabr bilan qolarsa shunday insonlar bilan, Usmon akamdek insonlar bilan, Akmaljondek bolam bilan eshitib birga yashab keldik. 2 oydan beri juda yaxshi yashadik. Mashhur biz bilan kuyunib yashadi. Katta rahmat. Ularga boshimiz ekkicha ta'zim qilaman. Aytamanki, iloj qilsanglar, imkon qilsanglar, Andijon Moskva poyiziga bilet olishga yordam bersanglar yaxshi bo'lar degan umiddaman. Meni eshitganinglar uchun, meni tinglaganinglar uchun, men bilan hamdard bo'lganinglar uchun, bugungi xursandchilik kunimga ham sherik bo'lganlaringa katta rahmat aytaman sizlarga. E'tiborlar uchun rahmat. Rahmat. Hali ro'za tugagan yo'q, shu ro'za kunda qilgan shunaqa savob ishlar bo'lsa, tepada yana haligi 40 barobar, 100 barobar, 1000 barobar hali bonuslar yana kattaroq, ko'proq bo'ladi. Xudo xolasa. Agar kim yordam qilsa, shu singlimizga rahmat. Bu kechga imkoniyat bo'lib berishga moddiy shu savobga qolinadi. Mana hozir texnika 21-chi asr. Bu bolalar ham 15 yildan keyin uje katta bo'lib, hali davlatga foyda keltirib, kelajakda bu bolalarda 15 yildan keyin televizorda eshitib o'sak, hali aytganimizdek, bittasi olim, bittasi doktor, bittasi injener, bittasi harbiy, bittasi yana qanaqa kosmonavt bo'lar, bilmaymanda. Uje mana shu roliklar, videolar tarixda qoladi. Bu uje kelib, bu bolalar keyin shularni arxivdan olib, bu biz bu paytda men bormanmi, yo'qmanmi, singlimiz bormi, yo'qmi bilmaymiz-da. Ammo shularni hozirgi rolikda ko'rib, mana mana uyga ketishga tiyinlab, bir so'mlab pul yiqqanmiz. Shunaqasidan biz nima bo'ldi deb, o'sha kim odamlar 5 so'm, 10 so'mdan pul tashab yo'l kira qilgan poyezga dedi, shu tarixda qoladi mana shu video syomkalar. Shunga biz ish yaxshi bo'ladi. Endi bir aytib qo'ying, sizdan bironta bir so'm pul oldimmi, yo bironta dola oldingmi, shu haqida ham bir ma'lumot. Yo'q. Ko'pchilik shunaqa deydi-da, bular insonlar deydi-da. Men yana to'g'ri bu savol men ba'zi birlar shunaqa deb yuradi. Pulsiz ish qilishmas ekan, Usmon aka umuman pul olmasdan, dola olmasdan hech kimni eshitmas ekan deganlar Alloh bugun mana shunaqa roza oyda ertaga mana qadr kechalari oldida o'tiribmiz. Hayit namozlari yaqinda o'tiladi. Alhamdulillah musulmonmiz, yolg'on gap hech ham kerak yo'q. Bu inson mendan yo farzandi yo o'zi Usmon aka barat degan inson mendan 10 so'm yo manaqa ish qilamiz, manaqa qilasiz, mashincha berasiz, ne mashin ishingizni ko'ramiz degan gap bo'lgan emas. Pul muammosi moylaviy tarafdan hech qachon menga bir og'iz gap gapirishmadi. Bu yolg'on gap,
Hiç kim ne desiyen desin, lakin ben şahsen uzun maskalı. Ben bugün Osman Ağa Baratlı'yla görüşemem degen niyet tutamazdım, fakat kalıptan. Lakin Akmalcan Baratlı kütüb alışını anık bilerdim, ne demek ki farzandı. Ben maskaya kime gelmem, bilmem. Halacan Hücalat bu memnun siz özüm kütüb alamam dedi. Kütüb aldı, bırak karasam. Yendi dedi, Osman Ağa Baratlı'yla. Osman Ağa'm yürüptü mü, kendi etancağını sağ mı desem. Osman Ağa'yı az özü görürsün. Bana uyan kütüb durup dedi. Vahalenki kaydı. Çıksan ucuk özü var güzel bir kütüphane. Tamcıları sağ olsun. Haligi maliyevi meselesi böyle. Osman Ekem bana bir son pul sonra gel bulsa, bu narsa yaman gel. Bu narsa yalan gel. Tamcıları sağ olsun. Ben bir tanesi hoş bulmuşum ahirde. Ben hayır ama bana biz faaliyet kılıyapız. Çünkü küçüğümüz yetkençim yardım kılıyapız. Ama hiç ona tutuyanlar bu. İşiga otib kelasdi, islom kalimatkandek oilalar. Davlatni uyida yashayapti, elchixona kirimi oldida. Xotin bola chaqasi ham olib kelgan shu yerda Moskvada. Uy joyga pul to'lashmaydi. Ishxonasi ham, ishlaydigan joy, yotog'i ham mana shu og'asi 50 qadam. Maza qilib yashashyapti, ishni qilishyapti, otib kelasdi, pul olib. Yaş kaybetmedi oturuyor. Ama biz de ulan işini kılıyapız. Ne kadar bizim işimiz? Şu Özbekistan'da rahbar yerler ya, ulan da prikaz beri yaptırırlar ya. Biz de kadar bu düşmanlık tamamlama körü yaptı. Halk bizi dostluk körü yaptı. Ama devlet mensabdar şahslar biz de kadar bu düşmanlık, o ziyan rakabat kılıp duruyor. Ne mesela rakabat? Bu mesela sizler şu işlerde uzları kılıyorlar. Biz kimeli, bizge şu iş kalmasın. Sizler yine rakabatan bu neydi? Bizge hem zarur yemez. Bana hasilim ayetti, bana köyden bir an bizi vaat getirdim. Bir sun, bir din, bir inan diyemiz yok, nasıl diyemiz yok. Bizge hem öyle bol açakamız bu oldu. Bizge hem non topçumuz ki, vaat bu pul, işten, tırçiden kalıp bu yani. Değişken hakkımız bu oran değil. Değişken hakkımız bu. Mesela bazıları düşünmüyordu. Hani, ey, bana da tırabına kımar. Çünkü çünkü bazıları düşünmüyordu. Bu. Kliyle şu, divanda yatıp alıp bizge taş atmazlar. O şey, o devletli trolları, hakil, o şey, zakazma işgül etkenler, bizge taş etkenler internetlerde. Kliyle. Akıllar mesela, tek oturuyorlar, ne akılası bizde. Yani bizden suni, kımazlar. Halk düşmanı, devlet düşmanı kımazlar. Halk birinci de bizi düşmanı görmeydi. Bittikleri, trolleri, çürmegenleri falan bizi dostu buluyordu. Mansabdan şaklasam ki bu maklum. Yine hali tepeden büyük adam kovdu geldi maklum. Bana bugün bizi gelişimizi, bizi bilip duruşu, telefonlarımızdan prastoluşkaya bakıyor o zaman. Evçhan'ı aldı, bu sinirimizi kim işimizde? O zaman bizi kanakadı hali mansabı ulandı, şu tutasını yıkıp, bizge bugün suyukaz mı oldu? Elçihan'ın işinteydi. O internetlerde kanakadı Eldo Erkin'de ortaya koyup kanakadı aldı bir adısı var iken mi? Bir tanesini ülkesi izne silahın küçük kamerada oturttu. O ayol toplu var şimdi. Bir tanesini ülkesi bir tane orası ayol diye 18 metre bıçağı vurup oturmadı. Şuna kadar toplu bizge ağzı kahraman karşı bir ara kirip gitti bizge. Bunlar taşlarını bu kadar bir de Moskova sokup ne madde gence oluyor var dedik küzde. Zarayısı. Hopi oşa bizge hali provokat. Bunlar kandik. Şu uzun üç tuttası bu adı. İmin şu üç tuttasını bugün biz gelişimizge soğuk inmesi geçe bizi kütü alıp bizge provokat kılıp bugün hareket kılıçtı. Bizi kanakadır. Ular da kopa mamlası ki biz ulaya kopa akıllı kılı varamız mı? Küçükletmesi yap. Yapır var adı mı? Hani yanında bir tanesi oğlu yürüp dedim. Hani yok var ya. Telefonun kameramla. O daha oğlum yapırmayı yaptı. Ona kadar ano numara çıkanana numara onun falan şu sorudan soğut dedim. Yalan yapır ya. Yaşar bizi kameramız yok. Yani eğer şu yapı doğru bu yan tarafta bu o zaman içi de yapır yaptı. Amma yemez. İçi de yapır o kadar o zaman misalı. Maçlarda bugün provokasyon oldu. Bugün Pakuşin'in oldu. Taş da bize yana bir madde dokazatıştı, bize telefonlarımız, internet perepiskalarımız, prastoluşka deyken, bize her tamamlarımızla yaptı, bize kanakalı yaman tamamlarımızla yaptı, halkı yaman kursatıştı.
Halbuki yokmaganlar O'zbekistonni nima qiladi? Korrupsiya davraladi. Yaqindan bitta jurnalistni o'tkazib qo'ydi. Said nima edi ismi? Yaxshisi Said Uzukmi? Palonchi pora oldi palon. Bizda mansab yo'q, hech kimdan nima. Biz olayotgan joyimiz yo'q, zavodim yo'q, fabrikam yo'q, mashinam ham yo'q, piyoda yuraman, hech narsam yo'q. Davlat uyida yashayman. Bitta maqsadim yo'q. Iqtisodiyotni qisib bo'ldi, oilaga ta'zir qildi. Xotinim aloqa kirib qo'ydi O'zbekistonda. 3-chi sinfda va 9-chi sinfda farzandlarim O'zbekistonda maktabdan haydab yubordi. Katta o'g'lim ta'zir bo'ldi. Bu yaxshi bo'lgan Rossiya fuqarosi bo'lgani uchun O'zbekiston nima qila olmadi. Shu endi nomimiz bulg'arishga harakat qilyapti, потому что biz ali va ekonomik nimamiz yo'q nima qilish. Qarshi mana bugun unga alohida biz rolik qilib chiqaramiz, uni ham syomka qilib qo'ydik. Uzr, biz sizni temangizga buni ham qo'shib qo'ydik. Ba'zida tushunmaganlar bor, tushunishni xohlamayotganlar bor. Ularga foydasi yo'q gapirish, mana 2 karra 2 4 deb ko'rsatsang, yo'q, ular aytadi 2 karra 2 bu 5 deyishadi. Foydasi yo'q ularga. Men ham ikki bir narsa qo'shib qo'yaman shu yerga. Posolstvodagi mosil xodimlar, sizlardan baribir ularni ko'rasizlar. Iltimos sizlardan menga o'xshagan fuqarolar qanday ishdan bo'lishdan qadinzar telefon qilsa, eng birinchi marotaba o'zingizlarni telefon go'shangani ko'targandan keyin 20 ta 25 ta nomerlaring bor. Telefon qilamiz. Qilishar ekan odamlar. Lekin alo, assalomu alaykum. Men palonchi palonchiyman. Men aloqa do'stimman deb tanishtirib, keyin siz kimsiz va qayerda murojaat qilyapsiz? Qanaqa muammoingiz bor deb savol beringlar, keyin javob kutinglar. Iltimos, shuni sizlardan juda o'tinib so'rayman. Shuncha aloqada bo'ldim, bittasi ham shu men palonchiman deb o'zini tanishtirmadi, lekin ovozni gaplashaverdi. Shuni bitta narsalardan iltimos, O'zbekistondan qolorsa prezidentimizdan qonun qasamiyat qilib, xalqimni, o'zbek xalqimni O'zbekiston xalqiga jo'natish uchun men qasamiyat qilaman, albatta yordam beraman deb qasamiyat ichib kelgansizlar. Shu qasamiyatinglarda ona vatanni oldida qolarsa prezidentimizning ishonchini oqlash uchun avvalo birinchi marta go'shangani ko'taringda o'zingizni tanishtiring. Iltimos, sizlardan shuni iltimos. O'zi madaniyat, etika qonunlari ham shuni talab qiladi. O'zi davlat tomonidan anonimlik qabul qilmaydi. Hozir bu joyga kelsa, magazinga kelsa ham ko'krakda bejik o'sha prodavetsiya familiyasi yozilgan kasr deyam. Hamma yerda o'zi birinchi assalom va o'zini tanishtirish kerak. Bu qoida, madaniyat qoidasi. Hayronman, yaqinda elchi bir yil bo'ladi almashganiga, hozir Rossiyada elchi. Bundan oldin tashqi ishlar, O'zbekiston tashqi ishlar vazirini muavini edi. Katta amalda yigit. Keldi, Ali Xo'jaali o'sha eski jonimiz siyosiy xonma. Hech narsa o'zgargani yo'q. Eng rasvo elchixona madaniyatsiz O'zbekistondagi masala. Mana yaqinda Belarusiya bilan solishtirdik. Qanday ular turibdi? Formada, bejikda, chez berib, rasmiy. Mana bugungi holatga kiryapti. Yana o'shaqa shapkasimni ko'zga tushirib olgan. Yana aliga meditsinskiy maskani kiyib olgan. Mana shuni faqat ko'z ozgina ochiq. Zoy nimalari yo'q, pagonlari yo'q, yozug'i yo'q, bejigi yo'q, bir banditga o'xshab turishibdi. Haligi kirgan eshik hola o'sha eski jon. Hali qamoqda ishlayotganlari bundan tuzuqroq. Men aytdim Moskvada zapa hayvonot bog'i bor. Hayvonot bog'iga borsangiz ham ishlayotganlar mana bizni elchixona konsul bo'limidan chiroyliroq. Hayvonot bog'ini, hayvonlar turadigan ishlayotgan. O'zbekiston elchixonasi kiramidi yo'lida 2 qadam. Shu qachon bu pazot tugaydi? Qachon bu pazot tugaydi? O birinchi rolilarni ko'rgansizlar, 3 yil bo'ladi yaqinda Mirziyoyev yangi prezident bo'lganda. Paqa ko'tarib girib yugangi ham. O'shani men rolni qilib chiqarmaguncha O'zbekistonda hali nima katta gerbi loyga bularni nima bo'lib turibdi. Bir kun ertaga prezident kelyapti ahvoli. O'sha rolni chiqargandan keyin chala chuzpa qilib yuvib qo'yishdi. Qachongacha elchixona ishlamay qilib yuraman? Man bo'pti menga bo'lsam ular ham oylik to'lasin, men ham bor o'sha ishlarni qilib yuraman. Faqat tosh otishadi, tosh otishadi xolos. Bu shunaqa ekan hayot, afsuski. Albatta. Tushunyapti, tushunmaganini foydasi yo'q. Shunaqa qilsam O'zbekiston elchixonasi Moskvani o'rtasida hayvonot bog'idan battar ishlasi o'zgarmayapti. Mana shunaqa afsuski. Bundan menga qisqog'i yo'q. O'zbekistonni yuzini yerga qaratqizdiryapti. O'zbekistonni prezidentni yuzini yerga qaratqizdiryapti. Mana roli elchixonada gapirdi bitta roli 90% komitetga hammasi tosh otadi elchixonaga.
Avrupa bazen şu prezidentten körüp durar diyor. O zaman ne yapıyor? Etmanlarda internet kariyem, azatı radyosunu kariyem ve başkaları da. Yani bana bu kozu şu yap diyor. Kaçan geç Özbekistan elçifanası, Özbekistan Respublikası, Özbekistan hükümetine, Özbekistan prezidentine, Özbekistan halkının yüzünü yerine karat kızardı. Aynı zamanda bandik o şaban duruyor akraniyeler. Я пробам чачади. Асида. Байли. Сизга ох йўл. Раҳмат. Сизга. Яхши боғвонинг. Раҳмат. Раҳмат сизга минг бора раҳмат. Худо ҳоласа иложи бўлса, болаларни 1-сентябр ўқишга етказиб келинг. Худо ҳоласа, худо ҳоласа. Ҳали иш тугаган йўқ. Ишлар олдида кўп. Ҳадас олдида кўп ҳали. Яна чирашамиз дега умидда. Анжонга катта салмат қилинг. Фуғат тепада. Biz OYM degan savxozlarni paxta terganmiz, 4-chi kursda o'qiganmiz o'sha yerda. Bari vatandoshmiz. O'sha yerda paxta terganmiz. Rahmat sizga. O'sha Xovon tepadagi ko'p. Rahmat. Nomi chiqqanlar OYMdan Anjon Inyas institut rektori bo'lgan azimiy yozuvchi chiqqan va ko'p yana boshqa. Rahmat. Akmaljonga, farzandingizga ham rahmat. Katta tan joni sog' bo'lsin. Men bilan birga yashadi, rahmat. Bayta ham o'tirgan joyim bu ham mana shu Moskvada O'zbekistonda to'rmalardan tochkalar. Rahmat. O'zimiz o'zbek taomlaridan yedik. Rahmat. Osh ham yedik, boshqa taomlardan yedik. Yurganingda. Rahmat, sağ bo'ling sizlarga ham rahmat, sağ bo'linglar. Yaxshilikda ko'rishaylik, Alloh. Rahmat, rahmat. Rahmat. Har doim bunaqalarda, bunaqa ishlardan charchamanglar, kuch-quvvat bersin. Kim nima deyursin, degani bilan baribir xalq siz bilan. Xalq biladi. Yaxshi texnika chiqqan, xalq xalq biladi, baribir boya siz aytdingiz, prezidentimiz, hurmatli prezidentimiz baribir 1 minut bo'lsa ham, 1 sekund bo'lsa ham baribir ko'rsa deb qo'yadi. Rahmat. Rahmat sizga. Oyda tebran to'sa bo'lmaydi. Albatta. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Rahmat.